Akalar, 5 videomiz, xudo xohlasa. Hop, keyingi размер imiz 5 uchimiz hisoblanadi. 5 uchimiz hamma rangidan, ichki tashqilaridan Sharxonni juda kam do'konda bor. Faqat bizni do'konda, Deko Centerda hammasidan topishingiz mumkin. Hop, qora ichki tashqi, мороженое ichki tashqi, коричневый ichki tashqi, oq ichki tashqi seriyasidan bor. Hamma rangidan bor, xudo xohlasa. Kimga necha metr kerak bo'ladigan bo'lsa, barcha yetkazib beramiz. Xo'p, keyingi gullarimiz yangilik kelgan. Bular oldin video qilgandik. Yana bir xudo ko'rsatib qo'yaveramiz. Xo'p, milliy gullarimiz yangi chiqqanlar. Bular oltita серый, oq, qora, qoraga серый. Alyumin gul bosilgan. Xo'p, bular 7 guchlarimiz, 10 guch размер larimiz. Bular ham juda chiroyli chiqqan. Xo'p, bu tomonda esa 7 talarimiz bor. Qoraga tilla, qoraga alyumin, серый, xo'p, oq, серый. Keyin o'yin guchimizni bunaqasidan ham bor.